yaro. Qadari zo'r tushdan biz yaro. Ozmoz ko'ngillarni ko'taray deymiz. Buning uchun aslo xafa bo'lmaysiz. Yashirin kameralar har tarafda, har qanday holatda ham sen ko'rib bor. Zo'r TV'da bizni ko'ring har hafta. Xasalarimizga xafa bo'lishuq. O'tgan safar mana shunaqa boshladim, kommentda muxlislar yana shunaqa boshlang deyishdi. Nechta odam so'rabdi? Bir 30 tacha bor. A bo'ladi. O'zi muxlislarim sizlar uchun shu 30 ta odam uchun boshini. Assalomu alaykum. Zo'r TV muxlislari xafa bo'lishi yo'q ko'rsatuvni muxlislari. Biz yana efirdamiz bugun. Yomoni bo'ladi. Kimligi o'zimizdan yaqin uka xonimiz. Sanjar salomlashib keling, davom etamiz. Mana maylim salomlashib. Bemalol. Assalomu alaykum. Xafa bo'lishi yo'q ko'rsatuv yana efirda. Bizda hamkorimiz bor. Hamkorimiz Mikrakam savdo belgisi. Mikrakam. Bugungi o'ljamizni taklif qilamiz. Xafa bo'lishini yana bir marta tushib qolgan o'ljamiz dizayn jamoasini a'zosi Elmurod Haqnazarov. Erik Haydar, keling. Assalomu alaykum. Nima oq kiyib oldingiz? Nima oq kiyib oldingiz? Oq kiyib. Oq kiyidiga keldingizmi? Mazgiler yazdınızlar. Kimden çıktı baş taklif? Keramızdan. Ya bir kişi kim başladı? Bahadır. Bahadan çıkan. Bahadır telefon kıldı mı? Bahadır bu Elmurod Haqnazarov prodüsörler tanıma yandımlı. Bahadır sıra. Saç admin sıra. Saç. Ona kadar kötü mü? Prodüsör. Hazır tepe saçını tarar oturup da korup. Prodüsör hekemendir. Bundan çıktı bize denmez. Ya karın, anı power ballar var. O şey İngiliz'deki ballar var. İkide. Ula bilan shug'ullan gelmesinler. Bahadır tayla. Bahadır iki üç gün var gelmesi. Bizi şimdi bağır diye söylüyorum ki kirliye kayıttı. Lekin ahir dizel deyip lan bize hazır kirliye. Bize tayla geldi. Bize iltima. Bahadır'ı yapıp ötmezsek yani ötke. Anı uç anı. Anı niye sizlerdi sileyim Instagram'da? Hamas biz aynı şeydi. Elmurod. Lekin anı ne opta şey uğramız. Ahir deki anı. Spor. Kulatı koydu. Endi men olasiz. Bu men aka, u dadam ayolga so'radi. Kim hazil qilgan bo'lsa? Men yaxshi ish bo'lmagan. Stomatologiyani men hazil qildim. Yengilni men hazil qildim. Qolganini bular qilganlar. Mana bular yetasiz. Professionalni bo'ldi, qoyil qoldim. Mana aytayapman, gap yo'q, faqat ani oxirida kurash topdingiz ham o'zi 3ta narsa bo'ladi. Hurmatli mehmon. Hurmatli mehmon, bizga kelib bu yerda aql o'rgatish shart emas. Biz o'zimiz bilamiz, nimani qo'yish, nimani qo'ymaslik. Men hammasiga qarshiman. Bitta ko'raylikdi. Hozir Elmurod Haqnazarov nimaga qarshi bo'ldilar? Abdurahmon Mavlonov nimani omimizda otdilar? Tomosha qilamiz. Xafa bo'lishida Elmurod Haqnazarov. Xafa bo'lishuq. Qo'rqmagansan. Kechgacha hazir qilamiz bo'ldi. Nimaga qo'rqasan? Bir marta men, bir marta Abdurahmonga hazir qilamiz. Bir marta qilindi, menimcha yemaydi aka. O'zi ikkinchisi. Qara, bir marta kichkina voqeadan ko'p qilib tashlaymiz edi. Bexabar bo'laver. Sen bexabar bo'l. Qatlaga borishini bilib turib, prosta bexabar bo'lay deyapti. Yo'q. O'tgan safar o'sha niyalab tashlagan. Uydami hozir? Bo'ldi. Mana Gamburiya xonasidan boshlaymiz. Keyin nima planlar bor bugun? Qatlaga boradi yana. Stomatologga borish kerak. Tish to'g'rilab. Tish doktoriga boradi, yana qayerga boradi? Aniq bo'lsa kerak. Zaliga. Zaliga bor. UFC'ga tayyorgarlik bor. Bo'ldi. Unda Gamburger xonasidan boshlab stomatologiya UFC tugatamiz. Instagram'da profili bormi? Bor. Bo'l. Parolim bilasan? Menda o'zi. Ikkiga bo'linamiz. Siz alohida, men alohida. Assalomu alaykum hammaga. Kameralarga motor beringlar, o'ljamiz chiqib qoladi hozir. Yarim soat oldin kuzatuv boshlaganmiz. O'ljamiz chiqdi, ko'rdinglarmi? Ko'rdik, kuzatamiz. Murderxonaga ketyaptilar. Bu yerda hammasi tayyormi? Hammasi tayyor, sizlarga ham tushuntirilgan. Qatdan bilasiz, konsertga ketdim. O'zicha gapirtirib. Nima dedi? Yaqinda keldingiz siz.
5 ay bo'lyapti, 2 yamsi yotdi. Hatto 5 ay bo'ladi. Qancha yaqinda keldingiz? Mamani bola qancha bo'ldi? Kelishganimiz, aka boshqacha narsalar bo'ladi, aka. Xo'p, to'xtang, mana qarang. Hozir o'sha kecha chaqirgan biz Dilmurod nima dedi, aka? Dilmurod aka, Elmurod bilan gaplashyapti. Sizni to'g'layapti. Yaxshi og'aynim bor dedingiz, siz topdingiz bu bolani, to'g'rimi? Bu bola o'rtamasiz. Nima qilib kelgan? Siz aka studentman, mana shunda ishlay. Dog'ingiz yaxshi bo'ladi. Nariga hali bitta joyda ishlaganman dedingiz. 50 ming so'mni pul olyapti turdingiz, to'g'rimi? Kuniga 24 soat ishlar. Elmurod akaning ishlar yaxshi o'ynab beryapti. Hammasini bir soat uchun turildi. O'zi bilsang, vodiyliklar aktyorskiy kuchli bo'ladi. Ya zo'r bo'lardi, o'qishing ham yaqin dedingiz, to'g'rimi? Yo'q, kelishgan narsa bo'lmagan. Hozir olyapsizmi dedi? Aslida bo'lish kerak. Nima bo'lish kerak? Ha, nima oldi? Nima bo'lish qancha berish kerak? Olyapsizmi? Bo'lyapti, nasib bo'ldi. Ya, o'zing gaplari, gaplari. Yaxshi so'z ko'rmay ketdi. Ha, qarang, Ramazon oyida butun O'rta Osiyo bo'yicha shunaqa usulda tushadi. Ramazonda endi roza bo'ladi. Ha, sabr yaxshi. Ramazondan keyin. Endi chekingiz, no, Ramazondan oldin qanaqa yaxshi ketyapti. Siz prosta aka zo'r edi. Mana qara, zo'r edi. Bir ishlar, bir o'sha paytgacha gapirmadilar. Siz aka to'plandi endi keldi aka, bugun gapiradigan bo'ldi. Elbaradagi forma yo'q birinchidan keyin. Qani, nima formalar? Ayo, nima forma? Ishlaganda shunlar qilib. Kimga berdingiz bilmayman, bizga yetdi. Bu narsa. Ular aka yig'ishtiring, ishlamaymiz. Davay, hamlarni topshiringlar bo'lsa. Manularni xatiyabi 3-4 kun pishirib sotib ketinglar. Qasizlar. Mana go'sht bo'lishlar. Bo'lmasa kecha oldirmaslik kerak. Berib yuborasiz qaytarib aka. Kimga berib yuboraman? Men faqat o'g'irlayman, qatta bilaman. O'zlaring gaplashinglar. Ish desin kerak, bo'l chiqib ketdinglar. Da, bo'l, kaldan. Bo'l, davay. Sekin bo'l, aka. Nima deysiz? Bo'l, yaxshi gap tushunmaysiz. Yaxshi gap tushunmaysiz. Bolalar birinchi rejamiz ham o'xshadi. Endi nima qilamiz? Bir soatlarda stomatologiyaga boramiz. Tushunarli. Birinchi guruh stomatologiyaga borib kameralarni o'rnatadi, ikkinchi guruh orqasidan kuzatib boradi. Bo'ldi, bo'ldi, tushunarli. Assalomu alaykum. Hamid aka, Rahmat, o'zingiz. Ha, stomatologga borib kelaylik endi. Tish vaqti beryapti. Ha, o'tgan safar kelganda. Bobom tanishdiz. O'g'li bilibdi. Alo. Aka charchamayapsizmi? Hozir boradiganida ishxonadamidingiz? Shekasi. Bo'ldi, bo'ldi aka, olib boraman. Ishdagi. Ey, ertalabda, ya'ni porlar. Asab ketyapti. Chaqirib olib o'zidan o'zi haligi Anjonli bola bordi-ku, studentman degan. Ha, ha, ha. Chiqib ketamiz. Biz o'ylagan narsa unda bo'lmadi. Sizdan boshqa narsa kutuvdik. Mashina ham olmoqchi edik. 5 oydan beri ishlayapmiz dedi. Hali bitta velosiped ham olganimiz yo'q dedi. Kafalan olgandi. Nima degan muammo? Puldan muammo. Sizlar o'ylab. Shuni bo'lmadi. Asab ketish. Yangi kelgan bola Mahmadona. Xatli bu stomatolog. Birinchi guruhdan xabar oldinglarmi? SMS yozishdi, kameralar o'rnatishdi. Voy, Instagramda yozishyapti. Reklamada. Siz yaxshi aytaman. Avlu o'zgartiribsiz. Sparol o'zgartirdim Instagram. Men kiramadim, bittalab. Kirmayapti, chiqib ketyapti-yu. Vallohi hozir faqat Erik Haydarni o'ziga kiryapti xolos. Naringni kirmayapti. Hozir bilmadingizmi bu kimdan so'rab? Yo'q, men shu o'yladim, siz sparol. Sizdan boshqa hech kim kirmaydi bunga. Hozir quladimi shunaqa? Qizlar bu narsa bosmagan? Qatta bosadi, ular tegmaydi qizlar.
turuvchi bir telefon qilamizlar, bolalar bor, tushunadi. Xulaydi, bo'l, tamam, xulatishadi biz. Tutdi-ga, provel, sraz o'zgartirib tashaydi uni, vizlom qilinganmiz. Xo'p, telefon qatdan bilasiz, balkim qilayotgandir vizlom. Biz yetib keldik, ko'rdik, kuzatyapmiz-da. Aktyorlar-chi, aktyorlar tayyormi? Ha, xonada hammasi tushuntirilgan. Salom alaykum. Bizi koçada kütüvamız. Kengi lokasyonu reyce kovalamız. Bildim profilini yok olup o yanını? Başı 17 oldu şimdi. Elmat Hak Nazarı profili bende. Selam bilmiyim sana parolunu. Yok ben. Hoz Abdurrahman'a gelin. Bir taksiyeti vergin sen. Spor zan halkıp dursun. Eğer sen ahır geçen oradan vermesin profili vermeyeyim ben. Selam bilmiyim sen. Ülkem ahır geçen etkenle kıp dur. Ake. Ahır geçen etkenle kıp dur. Bırak bilmiyorum reisli. Ahır geçen etkenle kıp dursun. Vermeyeyim ben profilini. Zallem halkı durdun mu? İçken anlakı olamı. Taksi bak sakın vereyim. Boş hızmatla bu ziyem, ay duruz. Böyle de duruyor mu? Teyli, plomba, debitte. Anestesiye klinik, tepeden üçüncü. Güzel. İşte. Alo. Ha? Yani başlandım eski keselim. Yo, ben geldim. Sen o... Tuyasam mı? Tuymuysam. Ama... Yakın dozu olduğunu hal 10 günden bulmadı. Koltuk koyun, oziz. Ya oziz kımıyorsun da. Ya oziz. Ya ben öyle söyleyeceğim. Bu şagırtın. Şagırtın. Cim yatayım. Bak, oziz koyar böyle böyle. Cim yatayım böyle. Oziz böyle böyle koyar. Tamam da. Nima kelmasdan to'polon qilas? Jimyoting bo'ldi. Bir emas, ikkita qiling. Ko'p gapirgan, ikkita qilib qo'ying. Hazillashibsiz. Doktor. Ha bo'lla qil duvonman senga. Yana baqiradi bu kop-kotta bola. Yosh bolalarim jim turadi-ku. Bo'lla, normalni hammasi. Sıraz çay mıydı? Sabır, cim yotadı. Az gene uzatadı, çatırsa anne siz yapadık da. Kisa koyu, kılın kisa kılın. Hayır, kralar. Hayır, cim. Azatacak. Bolla kıl, cim otur, hop. Normal iyi yaptı. Cim otur. Yani kisa kılın memnun gitti. Bolla içeride zancal başlandı. İkinci doktoru yuvar yüle. Bir ocağın yan kılın değil, burası bir zuk koyun. Başarın yok, o Hozir qatga boraman-da aka. Ana zaliga boraman-da-ku. Shuqa boradim bugun. Qatta uzar. Shikirgilikda? Shikirgilikda. Menga bitta mashina chaqirib ber bo'lmasa. Komfort mashina kerakmi? De farqi yo'q, bor qo'ysa bo'ldi. Komfortmi? Komfort yaxshi-da. Komfort yo'lam. Mashina? Qali? Hozir, hozir yopishtirib kelishdi videoni. Tushuntirib beraman, lokatsiyasi. Ha, lokatsiya tushuntir. Balalar chiqinglar. Elmurodam kelyaptilar, ko'chadan bitta operator kuzatsin. Xo'p, tushunarli. Men ko'chadan kuzatyapman. Bo'ldi, bo'ldi, mashinaga o'tirib orqalardan kuzatib yuraveringlar, orqalardan yetib olamiz. Bo'ldi, tushunarli. Stomatologda ham qantani gaplashgan ekansiz-da.
Menga sansirab uxlayapti. Men uniga tutib palvonlarni bola. O'sha xo'jayini man dedi, yaxshi odam bo'l ekan. Haligi Toshkent. O'sha qo'y. Ha, uni odam qonib bo'lsa. O'zi hazilishasmi? Real shunday bo'ldi. Qo'lni qilib, kimlarni urushib, sansirab bir xotila bilan urushdimi bilmayman. Unaqa bola emas, lekin. Ana, ana bola emas, qattan bilasiz. Kirib ko'rdim, kosh kirdi. Kirish kerak-da, bo'lmasa. Nima bo'ldi Instagramni gaplashish kerak. Skrinshotlar tashab qo'ydim. Ishim Instagram. Yo'q, aka, men lekin ishni qilganim yo'q-da. Aka, men bir ertalab bitta kirdim, chiqib ketdim, bo'ldi. Boshqasi men ertalab ham kirganim yo'q-da. O'sha kirganingizda nimandir bosib yuborgansiz. Sizga nimadir kelmaganmisiz? Ishni qilganim. Kim bo'lib uyiz nomeringizga bog'langan. Yuqor baqa yurdingizda mashina yo'qdi. Abdurahmon aka, sizni so'zlar zalni hal qilishibdi. Yaxshi, yaxshi. Hammasi reja bo'yicha ketyapti. Ha, charchamadingizmi? Farg'onalarda? Yo'q, charchadim. Qalay bo'l? Stomatologdan chiqdi. Profili qolib qolgan. Uyga kirib ketdi hozir. Lekin o'ldira, zalga kelsa kerak, Bahodir zalga kelaman dedi. Bu yerda gaplashib qo'ydim bolalar. Bolalar gaplashdingizmi? Ha, tayyor turibdi. İçkari kırımdı, kardı koyu olamaz mısın? Ege, anı ayamayman dedi. O ayamazlık gereği bile. Ya mahkabı böyle akırdı. Peki, baha yiydi, yiydi gani. Kel, hazır, soçam yiyik, oge işten boşayıp gitmesi. Kurtalı, hazır. Zaldı. İlmur Otik'i geldiler, zaldı hamas dayar mı? Kameralar dayar, deken o çakmaz. Ay, ne gevni kabul edin? Zaharatga tugab qoldi. Mayli, kamerani o'zini ovozidan olsa bo'ladimi? Bo'ldi, harakat qilamiz. Elmurat,
Bular hamz bilasiz ustingizdan kulmoqchi emas edik. Kulmasan ja. Yo, kulmoqchi emas edik. Bular hamz. Ona yo. Uni tushundi. Masalan, ishongan odamingiz sizga xiyonat qilganini ko'rsatmoqchi bo'lgan. Unga gap so'z yo'q. O'zi ani mana kuray sahnasi bor-ku, mana xulatib qo'ydi. Ashu joylarini otasiz bo'ldi. Yopishuradi ham bor-da bir mana tarbiyaviy narsa. Nimasi bor yo'q? Ishongan insoningiz xazanaga ham o'zidan o'zi aka davlatlar ko'radi, mamlakat ko'radi. Aha, hazilku. Men qo'rqib ketdim. Xo'p, hozir yaxshimisiz? Hozir qo'rqib ketmayapsizmi? Voy, nima tushunmaysiz? Hop, o'sha turmaganda nima bo'lardi? Turdingizmi? Ayaqqa yomon tepdi ko'rdingiz. Tepgan o'zingizning trenerlaringiz bizga nima tepkindi? Ha, bular tayyorlaydi mana xolos, ular trener xolos, u qaqiq uryapti. Ha, uni ham simi-simiga tepib qoldi-da. Bo'pti, xafa bo'lishi ko'rsatuvdan xafa emasmisiz? Yo, o'shani qo'ysalang xafaman aka. O'shanga qarshi. Qo'ymasang xafa bo'lmaysiz. Yo'q, 100% xafa bo'lmayman. O'shani qo'ysalang. Mana shu turishda efirga beramiz. Bu aka internetda qoladi-da butun umr. Efirga bermanglar shu joyini. Bo'pti, shuni efirga bermasang xafa bo'lishi ko'rsatdan xafa bo'lmaysizmi? Yo'q, undan xafa bo'lmayman. A shu efirga ketmas. Ketmas. Yo, mabodo. Yo, hop. So'jon, montajchi ham jo adachadi, odati bor. Bilmaydi, ketib qolishi mumkin. Mana hozir hali efirga ketgan. Ha, hozir bizni ham chiqibdi, hayol. Ha, gapirib oling. Bizni ham chiqibdi, hayol bilan ketib qolishi mumkinmi, yetmay. Xo'p, hozir telefon qilyapti, qo'ying bu. Hozir bu antenna olmayman. Xafa bo'lishi ko'rsatuvdan xafa emasmi? Lekin bitta narsaga kelishib olinglar aka. Kelishdik. 2-0. 2-0. 2-0. Siz bilan 1-0. O'tgan safar. Hozir siz 3-0 qilamiz, men bilan 2-0 bo'ladi. Qanaqa bo'ladi keyingi nimalar? Xafa bo'lishi yo'q ammo. Mana ogohlantirib qo'yib. Xafa bo'lishi. Ermurod Haqnazarov bugun xafa bo'lishi ko'rsatuvdan xafa emaslar. Hech narsani kestirmanglar dedilar. Kesmaymiz. Abdurahmonni xayrlashingizdan. Keyingi dasturda ko'rishguncha azizlar. Keyingi dasturda bilmayman endi kim yo'limizdan chiqadi. Lekin meni niyatim mashi de baribir. Aa, bir-birlaringizmi? O'zini shuning uchun keldim ko'rsatuvga boshlaydi. Agarda yordam beraman. Agarda Emrat, zo'rimi? Men bilan o'zaro texnikani hammasi kamerli, tayyor. Bu yoqqa o'tingiz. Sanjar, farqi yo'q. Bilirsizmi? Agarda keyin safar siz bizni kameramizga tushib qolsangiz, xabar berishingiz. Sağ ver yine. Hava boruşuk. Hava boruşuk. Hava boruşuk. Hava boruşuk. Hazırlarımız kaldı sparo. Kadarıyı zor uçtan biz yoro. Ozmoz kongularını kotaray değmez. Bunun için nasıl hava bulmaysız? Yaşırın kameralar her tarafta Harkanda kola takım sen kulet bo Sor TV'de bizne koreyin harkatta Hasanlarımız gel Hafa boruşuk